Qur'onda Najm surasining 14-16 oyatlarida zikr qilingan jannatdagi daraxt haqida eshitganmisiz? Ha, sidr daraxtining barglaridan qadim zamonlardan beri ham xalq tibbiyotida ham islomiy tibbiyotda ham keng qo'llanilib kelinadi. Sidr bargi jismoniy, ruhiy hamda ma'naviy poklanish ramzidir. U bioaktiv moddalarga boy bo'lib, ekzema, toshmalar, allergik yallig'lanishda va soch to'kilishini oldini olishda ham ishlatilinadi. Qondagi yallig'lanish va toksinlarni kamaytirishda yordam beradi. Islomiy ruqiya amaliyotlarida jin ta'siridan xoli bo'lish uchun ishlatilinadi. Barglar ezilib, suvga qo'shilib, Qur'on oyatlari o'qiladi va tanaga yoki uydagi buyumlar ustiga sepilishda ishlatilinadi. Va xurmo market do'konlaridan istasangiz bargini, istasangiz kukunini xarid qilishingiz mumkin. Sidr bargining xususiyatlari haqida yana nimalarni bilasiz? Izohlarda yozib keting.